toshkent shahridagi eng qimmat mahallalardan bittasiga yetib kelganmiz qadrdonlar yakkasaroy tumani muqimiy mahallasiga oldingi nomi vibrskiy bo'lgan mana shu asosiy mahallamiz ko'chamizni ko'rib turibsizlar bu yerda otel qurilgan shu otelni yonida bizda 3 uch uç sotuvli yer maydoniga qurilgan mana shu uyimiz sotuvga qo'yilgan fasad kengligi 13.3 metr bo'ladi endi katta yo'llarni ham bitta ko'rsatib boaylik

qo'yilgan yani, umumiy hisobda beshta xona ikkita holl to'rtta sanuzil kattagina keng hovli hovlini bu yoq past tarafiga basseyn uchun mo'ljallangan joy ham qilib qo'yishgan ekan akalar mehmonxona biznesi bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa ham yonida ko'rdinglar mehmonxona juda judayam odam gavjum lokatsiya hisoblanadi i yaxshi элитный mahalla qiziqqan akalar pas, uchun pastda uyni egalarini nomerini qoldiramiz narxlar bo'yicha bemalol telefon qilib ma'lumot olsanglar bo'ladi